Otabek mana shu nonni bir yeb, bularga bir fikringizni ayting. Non qanaqa, mazasi nima? Yeb ko'rdim lekin yeb ko'raman. Bu haqiqiy arpadan qilingan. Zo'r. Dro'ja so'radim boya. Dro'ja qo'shilmaydi. Dro'ja o'zini tabiiy xamir turishdan tayyorlanadi. O'zi qiziqaman, u eskilar ko'plab bilgan bo'lsa, meni bemorlarim arpani arpa deyman. Ha. Covid paytda ham arpa ichili deb rosa bergan. Abu Bakr Ar-Roziy Ibn Sinoni ustozi Beruniy bo'lsa, Beruniyning ustozi Abu Bakr Ar-Roziy bo'ladi. Har ikkitadan bitta bemoriga arpani buyurgan ekanda. Arpa qaynatib ich, arpani qaynatib ich. Hattoki rak kasalligiga ham arpani chirttirtiraman. Bemorlarda salobat kasallik bo'lasiz, yo Allohdan. Arpa zo'r narsa-ki, bu sovuqlik hisoblanadi o'zi aslida. Arpani mizoji sovuq bo'ladi, o'sha issiq mijozli insonlarga berilsa, balg'amni haydaydigan xususiyati bor. Davlenani o'sha balg'amdan ko'p oshgan bo'lsa, davlenani tushirib beradigan xususiyati bor. Oshqozon ichi mikrofloralarni yaxshilaydi. Xiltlarni haydaydi, balg'am xiltini haydaydi. Bir xil bo'g'im kasalligidan keltirib chiqaradi-yu. Da. Bo'g'imlar, adikulit, artrit o'sha kasalliklarda balg'am ko'paygani hisobiga bo'g'im kasallik kelib chiqadi. Keyin toshmalar misol uchun. Keyin davlenining qon bosimida ham rosa yordam beradi arpa. Qilin qaynab ichmasa, qat'iy nonni yeb yursa zo'r bo'ladi. Endi kimga qanaqa xohlasa qaynatib ichsa ham bo'ladi, xohlasa nonni ham yeb bo'lsa bo'ladi. Kuzatuvchilar, mana Otabek bilan muloqot yakuniga yetadi. Keyingi videomizni kuzatib boring. Mana shu arpa haqida hozir ozgincha o'zgartirish bo'ladi. Bularning o'zlari maslahatlari asosida sizlarga aytib o'tamiz.